Hurmatli kuzatuvchilar, hozir man sizlarga mana bu vazalar bilan Chexiyani mana bu iriskaga qilingan iriska перламутровый model farforimizni aytib ko'rsatib o'taman. Bu stolga qo'yilgan uch xil razmerda iriska guli tushirilgan perlamutr farfor, o'sha o'zimizni taniqli, biza uchun eng maxsus, эксклюзивный qiladigan qimmat farforlaridan. Mana, ko'rayotgan bo'lsanglar, munchoqli. Buni уже ko'pchilik bilgan, qimmat farforligini ko'pchilik bilishadi уже. Aynan shu bilan mana bu kombi Polshani графировка qilingan, chiroyli графировка lar, mana, ручной ishlangan. Mana shu Wellington fujeri. Fujeri turlari ko'p judayam, bunga har xili tushadi. Даже bu rangni qo'ymasanglar ham buni ochadi. Bunga Adagio fujerli, Trix fujerli, RCR bor, Eklat bor, hammasi tushaveradi, qizlar, juda chiroyli turadi. Va shu bilan birgalikda mana bunaqa fujer кремянка мартинка lar aytilgan, chaqi qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana, ko'rayotgan bo'lsanglar, bu ham ручной ishlangan, bu ham Polshaniki. A mana уже Rosaperla Italiyaniki. Bu mana shuni oqini ham обзор qilganman история da. Juda chiroyli turadi, qizlar, stolda. Mana bu choynaklar hamma yaxshi ko'radigan choynak, o'sha lola choynak deyiladi. Esinglarda bo'lsa, yoshligimizda ham bo'lardi. Hozir ko'p choynaklarda mana shunaqasi yo'q. Aynan shu shamalarni, choylarni, quruq choylarni ushlab qoladigan joyi bor bu choynakda. Qimmatroq o'zi, shu uchun ham qimmatroq bo'lsa ham заказ qilaman mani aziz klientlarim uchun deb, qizlar. A bu stolga, mana shu qo'yilgan stolga любой anaqani qo'ysanglar bo'ladi, fujer, ya'ni oq fujer ham qo'ysanglar chiroyli chiqadi. Bunga Trix fujerlarimiz ham bor. Masalan, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana, Trix fujerlar qo'ysanglar ham ochadi. Adagio fujerlar bor. Yana boshqa fujerlar ham bor. Shulardan ham qo'ysanglar bo'ladi. Ko'p Wellington, bu Wellington nomi. Adagio, RCR, Eklat, ko'p fujerlar. Undan ham tashqari fujerlar bor. Ular, xudo xohlasa, opera fujerlar keladi yaqinda, xudo xohlasa, ularni ham ko'rasizlar keyin. Keyin vaza so'rayotganlar bor edi, xudo xohlasa, 3-4 kun ichida mana shu farforga ham tushadigan фиолетовый aralashgan chiroyli нежный modellarim ham keladi. Olamiz уже kelgan, xudo xohlasa, olib olamiz. Sotuvda bo'ladi, qizlar, xabar olib turinglar. Vaza so'raganlar juda ko'p. Ularni ham e'tiboriga, xudo xohlasa, 2-3 kundan keyin olamiz tovarlarni, kiyaverasizlar. Mana, hurmatli kuzatuvchilarim, biza umuman inson eng yaxshisiga loyiq har doim. Albatta, imkoniyat darajasidan kelib chiqib, albatta, qo'linglardan kelsa, imkoniyatinglar bo'lsa, shu narsani yaxshilarni ishlatishga, yaxshi, umuman yaxshi joylarda borib yurishga, yaxshi joylarda o'tirishga, yaxshi joy, yaxshi narsalarni ishlatishga hammanglar loyiqsizlar.